Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. O'zbekiston tarixi davlat muzeyiga xush kelibsiz. Bugun biz sizlar bilan siz maktab darsliklarida o'qigan, ta'lim olgan va shu orqali bilgan O'zbekistonda bronza davri haqida O'zbekiston tarixi telekanalining sayyor dars ko'rsatuvi orqali mana bugun sizlar bilan O'zbekiston tarixi davlat muzeyining O'zbekistonda bronza davri eksponatlarini, shu davrga tegishli topilmalarni o'z ko'zingiz bilan ko'rgan holatda, ularni nima uchun ishlatilganligi, turmush tarzi qanaqa bo'lganligini yana ham aniqroq tasavvur qilishingiz uchun shu joyni o'zida sizlar bilan olib boramiz. Demak, bronza davri O'zbekistonda qanday kechgan? Qanday hodisalar sodir bo'lgan? Bu haqda siz darslikdan ma'lumsiz. Keling, shu haqda biz yanada kengroq tasavvurga ega bo'lamiz. Bronza davri bizga ma'lumki, tosh davrlarining tugashi, insoniyat taraqqiyotida juda ham uzoq davom etgan tosh davrlari bo'lib o'tgan bizning taraqqiyotimizda. Va biz buni o'tgan safar ham gaplashib o'tganmiz, o'tgan darslarimizda insoniyat asta-sekinlik bilan juda ham qiyinchilik bilan taraqqiyot darajasida ong tufayli sekin astalik bilan shu darajaga yetishib kelganmiz. O'z navbatida har bir bosqichni o'ziga xos bo'lgan yangiliklari, rivojlanish bosqichlari bo'ladi. Xuddi shu tarzda biz eneolit davrini oxiriga kelganda insoniyat taraqqiyotida o'zgacha yangiliklar sodir bo'lganida. Buni biz kulolchilik sohasida ko'rib o'tdik. Xo'p, undan tashqari uy qurilish sohalarida ko'rib o'tdik, qishloqlar sohasida ham biz o'tgan darsimizda ko'rib o'tdik. Bugun esa aynan bronza davrida, ana o'sha eneolit davrida paydo bo'lgan, ilk uchqunlari paydo bo'lgan ushbu soha yo'nalishlarini bronza davrida yana ham rivojlanganligini, insoniyat taraqqiyoti yanada yuksala boshlaganligini ko'rishimiz mumkin. Bilamizki, bronza davri miloddan avvalgi 3-2 minglikni to'liq o'z ichiga qamrab olgan davr hisoblanib, 1 minglikni to boshigacha davom etgan. Bu davrda insonlar o'zlarini yakka holatda, yakka oila qilib shakllantira oldi. Buni ham o'ziga yarasha sabablari bor. Bu davrda bronzani kashf etilishi o'zi, demak, insonlarda bitta yangi taraqqiyot bosqichini, yangilikni boshlaverdi. O'sha paytgacha asosiy tosh qurollarimiz, mehnat qurollarimiz toshdan bo'lgan bo'lsa, bronzani kashf etilishi, misdan keyin albatta bronzani kashf etilishi bu ham mehnat quroli sifatida, ham xo'jalikda yaxshigina qurol sifatida ham, harbiy qurol sifatida ham yaxshi samara bera boshladi. Sababi misdan ko'ra u baquvvatroq edi va shakllarni tez o'ziga singdira olar edi. Mis egiluvchan bo'lganligi uchun bu davrda ham saqlanib qoldi. Faqatgina ayollarning taqinchoqlari va uy ro'zg'or buyumlarida saqlanib qolgan. Bronzadan esa biz turli xil buyumlarni, zeb-zinat buyumlarini tayyorlanganligini, hattoki o'sha harbiy sohada nayzani o'q uchlarida ham bronzadan yasalgan juda ko'plab topilmalarni bugungi kungacha arxeologlarimiz tomonidan O'zbekiston hududida o'rganilayotgan bronza davri yodgorliklaridan topib kelinmoqda. Bugun biz sizlarga ko'rsatib o'tayotgan mana bronza davrimiz ekspozitsiyasi juda ham boy, ko'rib turibsiz. Bu yerda turli xil topilmalarni ko'rishimiz mumkin. Mo'ynchoq deysizmi? Bronza oyna deysizmi? Yoki qizlarimiz juda ham yaxshi biladi, soch to'g'nog'ichlari, hattoki mana soch to'g'nog'ichigacha juda ham sifatli saqlanib qolgan. Bu shundan dalolat beradiki, demak, bronza metalli bu juda ham chidamli va turish darajasi ham yuqori. Ko'zalariga ham e'tibor berishimiz mumkin. Umuman olganda, bu davr O'zbekiston taraqqiyotida yuksalish, rivojlanish davri bo'lgan. Dehqonchilik alohida kasb sifatida, soha sifatida ajralib chiqdi. Chorvachilik alohida kasb sifatida ajralib chiqdi. To'liq ajraldi bu davrda. Hattoki ilk qishloqlar, ilk shaharlarni paydo bo'lishini ham biz bronza davri yodgorliklarida ko'rishimiz mumkin. Bizga bronza davrini bugungi kunda jahon tarixiga kirgan yodgorliklarimiz juda ham ko'p. Aynan bularning ichida eng saralarini aytadigan bo'lsak, bu Surxondaryo viloyatida joylashgan
Sopolitepa hamda Jarqo'ton yodgorliklari bor. Bilamiz-a bu yodgorliklarni, hurmatli o'quvchilar. Sopolitepa va Jarqo'ton yodgorliklari bir necha yillardan boshlab, 70-yillardan topilgan bo'lsa, hattoki hozirgi kungacha u yerda arxeolog olimlarimiz tomonidan izlanishlar yakuniga yetmagan. Har qazish jarayonida, har arxeologik ekspeditsiya jarayonida yangi-yangi topilmalar topib kelinyapti. Bu yodgorliklarni asosiy tadqiqotchisi, bosh tadqiqotchisi akademik Ahmadali Asqarov hisoblanadi va uning shogirdlari tomonidan bir necha shogirdlari bugungi kunda mana shu izlanishlarni shu hududlarda davom ettirib kelyapti. E'tibor beradigan bo'lsak, mana bu yerda Sopolitepa yodgorligini topilmalari joylashtirilgan. Sopolitepa bu O'zbekiston hududidagi ilk qishloq ko'rinishdagi makon hisoblanadi. 4 gektarga ega bo'lgan bu hudud ochib o'rganilgan hudud paxta dalasini atrofidan o'rganilgan. Shu sababli saqlanib qolgan hududi 4 gektarni tashkil qiladi. O'sha paytlarda 70-yillarda paxtaga bo'lgan munosabat o'zgarayotgan, kuchayotgan paytda ushbu yodgorlik topilgan. Bu yodgorlik juda ham mustahkam qurilgan, to'g'rirog'i labirint shaklida qurilgan. Buni tasviri hozir sizlarga ko'rsatib o'tiladi. Bu yerdan esa juft oilalarga tegishli bo'lgan alohida 3 xonali, 4 xonali uylar aniqlangan. Har bir uyni bosh xonasida, ya'ni asosiy xonasida olov borligi, mangu yonib turgan olov, uchmasdan yonib turadigan olov bo'lganligi aniqlangan. Bu ikki xil qarashni berishi mumkin. Bir tomondan, demak, olov insonlar hayotida muhim o'rin egallagan. Bu albatta narsa pishirish uchun, to'g'rimi? Isinish uchun alohida o'rin egallagan bo'lsa, ikkinchidan bu davrda olov ularning e'tiqod maskaniga, e'tiqod darajasiga ko'tarilgan tabiat unsuri desak ham bo'ladi. U paytda insonlar olovni muqaddas deb bilgan va olovga sig'inishgan. Shuning uchun Sopolitepa yodgorligining har bir uyida albatta olov o'rni bo'lgan. Bu davrni yana o'ziga xos bo'lgan xususiyatlari, insonlar vafot etgandan keyin ularni nariga dunyoga ketdi deb hisoblashmagan. Shu sababli o'lgan yaqinlarini, agar u erkak kishi bo'lsa, oila posboni sifatida ostona ostiga, agar ayol kishi bo'lsa, o'choq xonasiga, oshxonasiga, agar yoshi ulug' nuroniy onaxon yoki otaxon bo'lsa, biz hozir sizlar bilan gaplashgan o'sha olov joylashgan asosiy xonaga dafn qilingan, polini ostiga dafn qilingan. Bu yerdagi topilmalar esa ana o'sha uylarni ostida dafn qilingan qabrlardan chiqqan topilmalardir. Bularni hozir biz sizlar bilan tahlil qilamiz. Ko'rib turibsiz, bu yerda juda ham chiroyli ishlangan mana bu yumaloq va ushlaguchi bor, bu oyna. Albatta, ayollarning qabridan bu topilma topilgan. U davr urf-odatiga ko'ra, inson vafot etgandan keyin albatta uni yoniga maxsus buyumlar qo'yilgan. Ya'ni inson vafot etganda u o'ldi deb hisoblanmagan, nariga dunyoda ham o'z faoliyatini davom ettiradi. Unga kerakli narsalarni birgalikda qo'yishimiz kerak deb hisoblashgan. Shu sababli qanday kasb hunar bilan shug'ullangan bo'lsa, shunga tegishli bo'lgan ish qurollarini, ayollarnikiga zeb-zinat buyumlari bilan, agar erkaklar bo'lsa, qurollar bilan, harbiy qurollari bilan va shunga qo'shimcha albatta ayolnikiga ham, erkaknikiga ham idishlarda maxsus suyuqliklar, ovqatlar bilan birga dafn qilingan. Nariga dunyoga yetib olguncha och qolmasligi balki inobatga olingan bo'lishi mumkin. Shu sababli bronza davri topilmasi juda ham boy, chunki qabrda yaxshi saqlanib qolgan. Mana bu yerda ko'rib turibmiz biz kulolchilik idishlarini. Qaranglar, qanchalik sifatli, qanchalar bejirim, qanchalar nozik ishlangan. Ingichka, juda ham ingichka. O'ziga xos bo'lgan ko'rinishga ega bo'lgan mana ilk bizni hozirgi choynaklarimizni ilk ko'rinishi desak ham bo'ladi. Mana choynakni, demak, jumrakchasi borligini ko'rishimiz mumkin. Bu bronza davrini o'ziga xos bo'lgan bir kashfiyoti desak ham bo'ladi. Chunki bronza davrida
kulolchilik buyumlari ikki yaruslik xumdonlarda pishirilgan. Bronza davrigacha hamma kulolchilik mahsulotlari bir yaruslik xumdonlarda pishirilgan bo'lsa, bir yaruslik xumdon bu olov xonasini o'zida, demak, o'sha idishlarni terib qo'yadi. Bu haligi yonib turgan olovni birdaniga sopolga urilishi sopolni qora pishishiga, qorayib ketadi, qorayib pishishiga olib keladi. A bu esa ikki yaruslik xumdonda pishirilgan bo'lib, bu sopollar olov xonasi alohida va sopollar teriladigan xonasi alohida bo'lgan. Pishirilish kerak bo'lgan mana bu sopollar teriladigan xonasi alohida bo'lib, olov xona bilan sopol turgan joyning o'rtalarida teshikchalar bo'lgan. Mana shu teshikchalardan issiq havoni o'tishi sopollarni kuymasdan sifatli pishishiga olib kelgan. Bular shunchalik jarangdorki, hattoki hozirgi zamon kulolchilik bilan shug'ullanadigan ustalarimiz ham bularni tarkibida qandaydir qo'shimcha o'zlariga xos bo'lgan element borki, ularni balki hozirgilar ham topolmayotgandir. Mana shu 3,5 ming yil oldin topilgan ushbu sopol buyumlar hozirgacha mana butunligini yo'qotmagan holda saqlanib kelgan. Ko'ryapsizmi, bular qanchalik sifatli, qanchalar mukammal ishlangan. Endi mana shu narsalarni yaratib qo'ygan, shu narsalarni yasab qo'ygan bizni ota-bobolarimiz, ajdodlarimizni bundan 3,5 ming yil oldingi tasavvurini, tafakkurini qanchalik yuqori bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Mana e'tibor bersangiz, munchoqlarga qarang. Qizlarimiz uchun juda ham qiziqarli bo'lgan munchoqlar. Bu munchoqlarni biz hozir ham foydalanamiz. Bizda hozir ham xuddi shunday munchoqlar yasaladi, to'g'rimi? Turli o'sha sotuv joylarida, rastalarda biz xuddi shunday munchoqlarni ko'ramiz. Endi tasavvur qiling mana shu munchoqlarni, demak, bizni ajdodlarimiz bundan 3,5 ming yil oldin yasab qo'ygan ekan. Bundan foydalanishgan ekan. Qarang, qanchalik did bilan, qanchalik noziklik bilan qilingan. Eng qizig'i, bularni hattoki ranglarida, kattaligida, ko'rinishlarida ham o'zgacha usul bor. Aralashtirilmagan. Hammasi did bilan qilingan. Yoki bo'lmasam, mana bronza oynaga qarang. Demak, ayollar ham o'sha paytda zeb-ziynatga, o'ziga qarab yurishga, nafisligini saqlashga juda ham katta e'tibor berganligini ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam, mana shu bronza ko'zguni oldida turgan, ko'ryapsiz-a, uzun choq va ularni ustida ajoyib shakllar bor. Bular to'g'nog'ichlardir. To'g'nog'ichlarni ko'ryapsizmi? Demak, kelib chiqishini ham biz bemalol bronza davri bilan bog'lashimiz mumkin. Bizni o'zimizni hududda. Xuddi mana shu to'g'nog'ichlarni mana bu yerdagisiga e'tibor beramiz. Mana qaranglar. Echki, demak, o'sha to'g'nog'ichni tepa qismida echkini tasvirini solishgan. Shu hech qanday buzilmagan holda mana bizgacha yetib kelgan. Bu, demak, o'zlariga xos bo'lgan o'sha ayollarni zeb-ziynat buyumidagi chiroyni, nafislikni oshirishga xizmat qilgan. Bu davrda boshqaruv qanday bo'lgan? Ilk qishloq paydo bo'lgan bo'lsa, ilk shaharsozlik paydo bo'lgan bo'lsa, boshqaruv ham bo'lishi kerak-ku degan o'ziga xos savol kelib chiqadi. Mana bu yerda ko'rib turibmiz, biz eksponatlarimizni orasida mana bu ko'ryapsiz-a, tepadagi. Bular muhrlardir. Muhrning mavjudligi aynan shu yodgorlikda boshqaruvning mavjudligidan dalolat beradi. Muhr nima uchun kerak? Boshqarish uchun. Demak, muhr qaysidir bir qonunni, qarorni, o'zlariga xos bo'lgan bir hujjatlarni tasdiqlash uchun muhr kerak. Sopolatepa qishlog'ida oqsoqol boshqargan. Oqsoqol qanday tayyorlangan? Oqsoqol asosan yoshlar ulug', eng nuroniy va hammani teng ko'ra oladigan insonni oqsoqol qilib tayinlashgan. Ilk davrlarda xuddi shunday bo'lgan. Sababi, biz bronza davriga o'tganimizdan keyin juft oilalar paydo bo'ldi. O'sha paytgacha urug' bo'lib, qabila bo'lib yashagan bo'lsa,
Bronza davrini yangiliklardan yana biri bu juft oilalarning paydo bo'lishidir. Demak, har bitta juft oilaga yer kerak, oilasini boqish kerak. To'g'rimi? Avval hammasi bitta yerda ishlagan, lekin endi hammani o'ziga yer kerak. Bu taqsimotni talab qiladi. Taqsimot esa kimdir qilinishi kerak bo'lgan, teng taqsimlanishi kerak bo'lgan holat. Shu sababli bu davrda oqsoqollar imkon qadar hammani teng ko'zda ko'rgan holda juft oilalarga yerlarni berishgan. Mana shu muhrlarning barchasi Sopolitepa yodgorligidan topilgan bo'lib, bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, Burgut tasviri o'yib ishlangan yoki bo'lmasam turli xil naqshlar ishlangan yoki bo'lmasam e'tibor beradigan bo'lsangiz, uchib ketayotgan qush sifati bo'lgan holatni ham ko'rishimiz mumkin. Hattoki tuyani tasviri tushirilgan, bir tomonida tuyani, bir tomonida odam tasviri tushirilgan muhrlarimiz ham bor. Buni ham o'ziga xos taraflari bor. Buni biz hozir kattaroq holatda ko'rishga ham harakat qilamiz. Demak, biz bu yerda barcha topilmalar Sopoltepa yodgorligiga tegishli topilmalardir. Sal o'tganimizdan keyin esa mana bu yerda mana biz qizlarimiz uchun juda ham zarur bo'lgan, qiziqarli bo'lgan mana bilaguzuklarni ham ko'rishimiz mumkin. Bronzadan yasalgan bilaguzuklar. Ko'ryapsizmi? Xuddi hozirgi shaklga ega bo'lgan, hattoki uzuklarigacha juda ham chidamli bo'lib saqlanib qolgan. Hurmatli o'quvchilar, ushbu eksponatlarimizga e'tibor beramiz. Yaxshilab e'tibor bersanglar, narvon shakli turibdi. Ko'ryapsizmi? Narvonning, demak, mitti shaklini ham yasashgan. Bu qabrdan chiqqan topilma hisoblanib, balki bular, demak, narigi dunyoga o'tishni narvon orqali tasavvur qilgan bo'lishlari ham mumkin. Keyin mana bu tarafida esa mana boltalarni ko'ryapsizmi? Nayzaning qalin o'q uchlarini, keskir mehnat qurolini ham ko'rishimiz mumkin. Bularni barchasi bronzadan yasalgan topilmalar bo'lib, o'z xususiyatini mana shu kungacha yo'qotmaganligini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerdagi topilmalar orasida esa ko'rib turibsiz, juda ham bejirim, juda ham chiroyli ishlangan sopol buyum. Ushlaydigan qismiga e'tibor bersangiz, juda ham chiroyli qo'ng'ira shaklida ishlangan. Bu bizni 3,5 ming yil oldin yashagan ota-bobolarimiz, hunarmandchilik bilan shug'ullangan ota-bobolarimizni topilmasi. Bu Jarqo'ton yodgorligidan topilgan ko'zali bosqich topilmasi hisoblanadi, molali va ko'zali. Davrni o'zida ham e'tibor beradigan bo'lsak, masalan, Sopoli madaniyatini ilk bosqichida mana ko'zalar qanaqa bo'lgan? Tagiga e'tibor beryapsizmi? To'g'ri. Mana endi uni keyingi bosqichlariga o'tganda, xuddi shu madaniyatni keyingi bosqichlari oradan 200-400 yil vaqt o'tgan. Yana ham bejirimlashishi, sopollarni o'sha hozir biz vaza deymiz-a, juda ham ushlashga qulayligi, ixchamligini ko'rishimiz mumkin. Buni ham o'ziga xos sabablari bor. Buni biz hozir gaplashib o'tamiz. Hozirgi topilmalarimiz bo'yicha kimda savol bor? Bronza davridagi bu buyumlarni qolipga solib yasashganmi? Keyin bularni og'irligi o'lchami qancha bo'lgan? Rahmat savolingiz uchun. Mana biz hozir sizlar bilan ko'rib o'tgan Sopoltepa yodgorligidan topilgan topilmalar, biz yuqorida ham aytib o'tdik, bu davrda barcha sohalar yaxshi rivojlangan. Hunarmandchilikning turli sohalari, bu yerda misgarlik deysizmi, chilangarlik deysizmi, ayniqsa o'sha sopol buyumlari bilan ishlov berish juda ham rivojlangan. Ularni bronzada yasalishi kerak bo'lgan mana bu topilmalarimiz bu deysizmi? Xullas, hunarmandchilik juda ham taraqqiy etgan. Bularni barchasi bronza buyumlari yoki bo'lmasam sopollarni oladigan bo'lsak, hammasi maxsus o'zlariga xos bo'lgan qoliplarda qilingan. Sopol buyumlari endi albatta qolipda qilinmaydi. Bu o'sha 2 yaruslik xumdonda qo'lda mehnat qilish orqali bu albatta sopol buyum nozik soha hisoblanadi. Kulolchilik buni hozir ham bizga kerak bo'lsa kulollarimiz o'sha charxlarda qo'lda shakl berish orqali maromiga yetkazadi.
Xuddi shu usul, demak, bizda bronza davrida paydo bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. A bronzadan yasalgan topilmalarimiz esa maxsus metal bilan bog'liq bo'lgan topilmalar maxsus qoliplarga solinib, shaklga tushirilib, eritilgan o'sha metal orqali shakllarga solinib, qotgandan keyin ularni olib foydalanishga topshirishgan. Hozirgi davrda muhrlarni siyoh bilan boshlashadi. Bronza davrida muhrlarni qanday shaklda ishlatishgan? Bronza davri muhrlari ko'rib turibsiz, ichlarigacha juda ham chiroyli kirib, aniq ta'sirlarga ega. Bu ta'sirlarda agar e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'proq daraxt tasvirlarini yoki bo'lmasa hayvon tasvirlarini ko'ramiz. U davrda yana shunday e'tiqod bo'lganki, buni zoolatriya deb aytamiz, ya'ni hayvon kultlarini e'zozlash. Hayvon o'zlarini foydali deb bilgan, o'zlarini qabilasini e'zozlay olgan hayvonlarga nisbatan ham ular xuddi shunday hurmat ko'rsatgan. Endi muhrlarni o'zlariga xos bo'lgan, masalan, kulollarni muhri ham bo'lishi mumkin. Kulollarni muhri o'zlari yashayotgan sopollarga tamg'a sifatida ham urilgan holatlar mavjud. Endi bu muhrlardan faqat muhr vazifasida foydalanmagan, o'zlariga xos materiallarga muhr bosishgan bo'lsa, muhrlarni ular bo'yinlariga tumor sifatida ham osib yurishgan. Aynan o'sha osib yurilgan tumor o'sha shaxsni qaysidir qabilani yetakchisi ekanligidan dalolat berib turgan. Xuddi shunday muhrlar ayollarni qabrida ham topilgan. Bu shundan dalolat beradiki, demak, o'sha qabilada ayollar ham yuqori mavqega ega bo'lgan, boshqaruvda qandaydir vazifani bajarganligidan dalolat beradi. Chunki muhr hamma qabrda ham, hamma insonlarning qabrida ham topilmaydi. Qabrda muhr topilgan o'sha marhum borki, o'sha jamiyatni boshqaruvda qandaydir vazifani bajarganligidan dalolat beradi. Hurmatli o'quvchilar, bronza davrida chorvadorlar ham juda ham yaxshi faoliyat yuritgan bo'lib, biz hozir asosan dehqonchilik bilan bog'liq bo'lgan topilmalarni bu yerda ko'rdik, tahlil qildik. Endi biz sizlar bilan aynan bronza davrida chorvadorlar tomonidan ishlatilgan buyumlarimiz, ularning xo'jaliklari haqidagi fikrimizni, eksponatimizni bu qismida davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, ekspozitsiyamizni bu qismiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, hozirgi biz sizlar bilan o'rgangan topilmalarga nisbatan dag'alroq, qo'polroq, ayniqsa sopol buyumlariga e'tibor bersangiz, qoraygan. Ko'ryapsizmi? Bular ham bizni ajdodlarimiz tomonidan qoldirilgan buyumlar. Bu ham bronza davriga tegishli. Lekin farqi juda katta. Biz hozir dehqonlarnikini ko'rdik. Dehqonchilik bilan shug'ullangan ota-bobolarimizikida juda ham bejirim, chiroyli ishlangan, sifatli ishlangan bronzadan buyum deysizmi yoki bo'lmasam sopol buyumlar ayniqsa juda ham sifatli edi. Bu yerga e'tibor bersak, mana bu yerda mutlaqo boshqacharoq vaziyatni ko'rishimiz mumkin. Endi ularni yashagan holati qanday bo'lgan degan savolga mana bu yerda Buxoro viloyatini Zomon bobo yodgorligi bor. Aynan bu yodgorlikda chayla qoldig'i topilgan va mana shu chayla qoldig'ini qanday bo'lganligini bu yerda tasvirlab ko'rsatilgan. Demak, bronza davrida Zomon boboliklar bu asosan xonaki chorvachilik bilan shug'ullangan ajdodlarimiz bo'lib, bular xuddi shunday kulbalarda yashagan. Eneolit davrining oxiri va ilk bronza davrlariga tegishli bo'lgan yodgorlik bu. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, biz bu tarafta haqiqiy qishloqni ko'rgandik, uch xonali, to'rt xonali qishloqlar. Biroz vaqtdan keyin bo'lsa-da, Sopol tepa yodgorligi juda ham yaxshi rivojlanganligini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda mana insonlar, demak, xuddi shunaqa chaylalarda yashaganligini ko'rishimiz mumkin. Topilmalarga keladigan bo'lsak, bilamizki, chorvadorlar ko'chib yuradi. O'zlarini chorvalari uchun yaylov qidirib, ular muhim qayerdadir yashashdan ko'ra ko'chmanchilik hayotiga o'rganadi. Shuni inobatga olgan holda ular topilmalarini ko'chib yurishga moslashtirgan. Hozirgidagi sifatli, nozik, ingichka, nafis kulolchilik buyumlari yasaydigan bo'lsa, ular
qayerdandir boshqa joyga ko'chish jarayonida sinib ketishi mumkin, dars ketishi mumkin. Bu topilmalar esa ko'rinishi jihatdan qo'pol bo'yam bilan qalin yasalgan. E'tibor bersangiz, juda ham qalin va hozir biz sizlarga aytgan bu bir yaruslik xumdonda pishirilgan. Demak, olov birdaniga sopolga uradi. Bir yaruslik xumdonda. Shuning uchun mana sopollarimiz kuyib pishgan, qorayib pishgan. Bular uchun ikki yaruslik xumdonni qayergadir olib ko'tarib yurish, sifatli qilib bu narsalarni nozik qilib ishlashdan ko'ra baquvvatroq, chidamli, yo'ldan yo'lga yurishga chidamli bo'lgan bu sopollar ma'qul ko'rilgan bo'lishi mumkin. Lekin yana bitta jihati borki, shunaqa holatlar bor. Biz mana bu yoqdagi ekspozitsiyamizda ko'rib turibmiz buni. E'tibor beradigan bo'lsak, sopollarimizga naqshlar solingan. Bu naqshlar dehqonchilik bilan bog'liq buyumlarda yo'q edi. Lekin mana chorvadorlarda bor. Juda ham chiroyli, murakkab naqshlar bilan o'zini sopol idishlarini yasashgan. Bu bizni Xorazm hududimizga to'g'ri keladi. Yakkaparson yodgorligidan topilgan sopol buyumlar. Nimaga bunday qilgan degan savolga bugungi kunda olimlarimiz juda ham yaxshi chiroyli javob topishgan. O'zlarini ishlatayotgan, o'zlari foydalanayotgan, o'zlari ovqatlanayotgan shu idishlarni qo'polligini, dag'alligini biroz bo'lsa-da yo'qotish maqsadida, kayfiyatlarini moslash maqsadida ularni atrofiga chiroyli naqshlar solishgan. Va shu orqali ularni qorayib ketgani, qo'polligi biroz bo'lsa-da yopilgan. Taqinchoqlarga keladigan bo'lsak, ko'rib turibsiz, taqinchoqlarda ham farq bor. Bularnikida ko'proq oq toshlardan foydalanganligini ko'rishimiz mumkin. Keyin ularnikiga nisbatan ranglari ham har xil emas. Bular, demak, ayollar, chorvador ayollar, dehqonchilik bilan shug'ullangan, o'troq hayot kechirganlardek bo'lmasa-da, o'zlariga e'tibor berib yurganidan, demak, xuddi mana shu taqinchoqlardan o'zlariga xos qilib foydalana olganligidan dalolat beradi. Bu yodgorlikda bugun kungacha 40-45 ta qabr ochib o'rganilgan. Ilk tadqiqotchilari Yahyo G'ulomov va Ahmad Al-Asqarovlar bo'lib, bu topilmalar qabrlardan topib keltirilgan topilmalar hisoblanadi. Mana bu yerda e'tibor beradigan bo'lsangiz, hattoki bilak yuzigida ham o'troq dehqonchilik bilan shug'ullanganlik aholimizdan, qabrlardan topilgan aholidan juda katta farq qiladi. Qalin, bronzadan ishlangan. Qalin, keyin albatta imkon qadar ularni uchlarida qandaydir belgi bo'ladi. Mana bunda ko'rgan bo'lsangiz, uchi ikki tomonda alohida bejirim qilib ishlatilgan. Bu ham mana shu ayollarni bilaguzuk taqinchoqlaridagi qo'pollikni yo'qotishni chiroyli usuli. Juda ham bejirim qilib ular shakl bilan tepaga tortishga harakat qilishgan. Mana bu yerda esa mana ko'rib turibsiz, bu yerda ham o'sha qabrlardan chiqqan topilmalar ko'proq bu yerda erkaklarga tegishli qurollarni ko'rishimiz mumkin. Uchli pichoqlarni mana ko'rib turibsiz. Yoki bo'lmasam qandaydir turli xil vazifalarni bajargan mana yumaloq, bularning ichida uzuk ham bor. Uzuklarni ham e'tibor bersak, dehqonlarnikiga nisbatan qalinlik bilan ajrab turadi. Demakki, qadimdan o'sha paytdan biz bilishimiz mumkin ekan, bronza davrida dehqonchilik bilan bog'liq bo'lgan o'troq hayot kechirgan aholini hattoki xo'jaligi topilmasi chorvadorlarnikiga nisbatan o'zgacha bo'lganligini, rivojlanish o'troq hayot kechirgan aholida kuchliroq bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Bronza davri odamlari qanday ko'rinishga ega bo'lgan? Rahmat savolingiz uchun. Bu juda ham qiziqarli, hamma uchun bilishi zarur bo'lgan savol bo'ldi. Bronza davri insonlari qanday bo'lganligi haqida biz ma'lum bir tasvirlarda ham isbotlashga, ko'rsatishga harakat qilganmiz. Ularni xo'jaligi va xo'jalikda ishlayotgan insonlarning qiyofasi bizni mana bu joydagi fotosuratlarimizda o'z aksini topgan. Chorvadorlar ko'chmanchi bo'lgan. Ular o'zlarini, yuklarini nimalarda tashib yurishgan? Rahmat savolingiz uchun.
Чарвадорлар ҳақиқатан ҳам турли жойларда кўчиб ўзлари учун қулай, чорвалари учун яхши айловларни қидиришган. Буларни асосий транспорт ҳозирги тил билан айтадиган бўлсак, транспорт воситаси албатта от бўлган. Кейин бу даврни яна бир кашфиётлардан бири ғилдиракнинг кашф этилиши. Ғилдиракнинг мавжудлиги эса бу даврда арава бўлганлигидан далолат беради. Демакки, булар ўз ишлатадиган хўжалик буюмларини бошқа жойдан қаергадир кўчиб кетаётганда от араваларга, араваларга ортиб кўчиб юрган. Буни ўз навбатида турли минтақаларни ўзлаштиришда ёки бўлмасам бошқа қабилалар билан алоқа ўрнатишда ҳам от аравалардининг ўрни жуда ҳам муҳим бўлган. Сабаби бу даврда ҳали пул муомилага кирмаганлиги учун товар айырбошлаш орқали, яъни ўзларида бор маҳсулотни бошқа, масалан, чорвадор билан деҳқончилик ўртасида оладиган бўлсак ҳам, деҳқонларда бор зарур маҳсулотни чорвадорлар ўзларини чорваси орқали алмаштиришган. Бу ўз даврида ўша пайтда айырбошлашни вужудга келганлигидан, савдони илк кўринишлари пайдо бўлганлигидан ҳам далолат беради. Бу ҳолатда эса уларга арава жуда ҳам zarur va qulay bo'lgan. Hurmatli o'quvchilar, keling endi biz eksponatimizni navbatdagilariga davom ettirsak-da, u yerda bronza davri aholisi, ularning xo'jaligi qanday bo'lganligini turli xil fotosuratlar orqali ham namoyish etilgan holatda ko'rib o'tamiz. Sopoli tepa yodgorligini tiklangan umumiy ko'rinishi. Xuddi shu holatda arxeologlar tomonidan Sopoli tepa yodgorligi ochilgan. Qarasangiz, e'tibor bersangiz, labirint shaklida. Juda ham burilishlar, xonachalar juda ham ko'p. Bu o'ziga xos tizim bo'lib, mudofa tizim vazifasini ham bajargan. Ya'niki, qaysidir bir qabila boshqa niyat bilan bularga ko'z olaytiradigan bo'lsa, to'rtta tarafda ham darvozasi bor. Ko'ryapsizmi? To'rtta tarafni o'rtasida ham kirish eshigi bor. Lekin qaysidir biridan kirib oladigan bo'lsa, qaytib chiqib keta olmaydi. Bular tuzoq vazifasini bajargan. Tushuntira oldimmi? Kirish asosiy bitta yakka darvoza bo'lib, bu janubdan joylashgan darvoza hisoblanadi. Buni faqat shu qishloqda yashagan aholini o'zi biladi faqat. Qolgan 3-ta darvoza esa o'sha boshqa qabilani vakillari keladigan bo'lsa yoki qandaydir bir harbiy hujum qilish niyatida bo'lib keladigan bo'lsa, ular boshqa darvozalardan kirib qoladigan bo'lsa, bu darvozalardan kirgandan keyin qaytib chiqib ketish yo'lini topish juda ham qiyin. Chunki bu inshoot labirint shaklida tuzilgan. Eshigini topguncha bu qishloqni aholisi erkaklari ularni bemalol qo'lga olish imkoniyatiga ega bo'lgan. Ko'ryapsizmi, hattoki ular qurayotgan inshootlarni ham o'zlari uchun mudofa vazifasini bajara oladigan darajada qilib qurgan. Hattoki ular mudofa devorlarini ham juda mustahkam qilib qurib, balandligini ham shunga moslab qurishgan. Endi bu yerdagi buyust haykallarga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda ayol kishi va narigisida erkak kishi tasvirlangan. Ko'rib turibsiz, hozirgiga nisbatan ayollarimizni ko'rinishi ham, erkaklarimizni ko'rinishi ham o'zgacha. Qirra burun tarzida ifodalangan. Yuzlarini chanoqlari ichkariga kirgan va ushbu buyustdan ham ko'rishimiz mumkinki, ular gavdaliroq bo'lgan hozirgi insonlarga, hozirgi yashayotgan insonlarga nisbatan. Bu o'z navbatida o'sha paytdagi insonlarimiz proto-yevropoid tipiga kirganligidan dalolat beradi. Yevropoid irqini bilasiz-a, insonlari baland bo'yli bo'ladi, yanoqlari ichkariga kirgan bo'ladi, yuzlari uzunchoq bo'ladi, uzunchoq yuz bo'ladi. E'tibor beryapsizmi? Shunga tortib ketadigan qiyofada turibdi bular. Faqatgina yanoqlari ozginagina chiqqan, bo'rtibroq chiqqan. Bu bizi bronza davridagi ajdodlarimizni qiyofasi xuddi shundayligidan to'liqroq ma'lumot berish maqsadida bu yaratilgan.
Buni tiklashda esa bizni antropolog olimlarimiz bor. Insonni suyaklariga qarab turib, ularni yuz tuzilishi qanday bo'lganligini shaklini chiqarib beradi. Sopoli tepa va Jarqo'ton yodgorliklarida Hajayev, antropolog Hajayev tomonidan xuddi shu qabrlardan chiqqan marhumlarning suyaklari namunalari natijasida ushbu qiyofalar tiklangan. Endi tepaga e'tibor beradigan bo'lsak, mana katta qilib ikki tomonga qo'yilgan, bu siz bilan biz hozir Sopoli tepa yodgorligida ko'rgan muhrlarning bittasini kattalashtirilib namoyishga qo'yilgan qismi. Bu yerda inson qiyofasini ma'lum bir ming yilliklar davomida shaklini yo'qotgan, uchib ketgan holatda ko'rib turibmiz. Bu inson qiyofasi. Bu yoqda esa o'sha davrni asosiy transport vositasi sifatida tanilgan tuya ko'rinib turibdi. Ko'ryapsizmi? Ikki o'rkachli tuya. Bu Baxtriya tuyasi deb ham ataladi tarixiy termin sifatida. Bitta muhrni o'zida, ya'ni bitta eksponatda ham tuyani, ham inson qiyofasini tasvirlanishi bu juda ham kamdan kam tasvirlangan holat. To'g'rirog'i, bronza davri topilmalarida bitta buyumda, ayniqsa muhrda odam va tuya qiyofasini isbotlanganligi boshqa topilmagan. Endi biz sizlar bilan aynan shu davrda insonlar qanday dafn etilgan, ularni diniy e'tiqodi, dafn marosimlari qanday bo'lgan degan savollarga ushbu muzeyga o'sha paytni o'zida 1970-yildan keyin olib borilgan Akademiya Ahmad Al-Asqarov boshlig'idagi tadqiqot natijasida olib kelib qo'yilgan qabr o'z aksini topgan. Bu yerda biz uni ko'rib o'tishimiz mumkin. Hattoki mana shu qabrni o'zida yotgan suyakdan ham ko'rishimiz mumkin. Bularni gavdasi katta bo'lganligini. Bu asl topilma hisoblanadi. Asl qabr topilgan holatda o'zi keltirib qo'yilgan. Xuddi men sizlar bilan hozir dehqonchilik madaniyatini gaplashganimizda aytib o'tdik, qabrlarga nimalar qo'yilganligini. Mana shu yerda xuddi shu narsalarni ko'rishimiz mumkin. Bu davr dafn marosimi urf-odatiga ko'ra inson vafot etadigan bo'lsa, ona paytda tug'ilganda qanday bo'lsa, ya'ni g'ujanak holatda ona qornida qanday yotsa, yoki bo'lmasam biz uxlayotganimizda oyoqlarimizni yig'ib, qo'llarimizni boshimizni tagiga qo'yib uxlaydigan holatda dafn qilingan. Mana ko'ryapsizmi? Oyoqlari yig'ilgan, qo'li esa shunday qilib dafn qilingan. Endi ayollar, agar ayol kishi vafot etadigan bo'lsa, chap tomonga qaratilgan, erkak kishi vafot etadigan bo'lsa, o'ng yonboshga qaratib dafn etilgan. Bu yerda qaysi tarafga qarab turibdi? Chap tomonga. Demak, bu ayol kishiga tegishli bo'lgan qabr hisoblanadi. Yana yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsangiz, bu yerda zeb-zinat buyumlari ham saqlanib qolgan. Zeb-zinat buyumlarini ham ko'rishimiz mumkin. Sirg'asi turibdi quloqining yaqinida. Endi mana bu topilmalarga e'tibor beradigan bo'lsak, ko'ryapsiz, idishlarda maxsus topilmalar bilan topilgan. Don qoldiqlari turibdi, mana ko'ryapsizmi? Tushunarli bo'ldimi? Keling endi bronzani so'nggi davri topilmalariga o'tamiz. Bu eksponatlarimiz bronzaning so'nggi davriga tegishli eksponatlar hisoblanadi. Biz sizlar bilan yuqorida gaplashib o'tgan dehqonchilik madaniyati Sopoli tepa yodgorligining keyingi davrlari. Sopoli madaniyati o'zi 5 bosqichda rivojlanish bosqichi kuzatiladi. Buning birinchisi Sopoli tepa yodgorligi edi. Bu yerda biz qolgan 4 ta bosqichi topilmasini namuna sifatida ko'rishimiz mumkin. Ya'ni Jarqo'ton, Ko'zali, Molali va Bo'ston bosqichi topilmalari bu yerda o'z tasdig'ini topgan. Ko'rib turibsiz, idishlarda o'zgarishlar bo'lgan. Jarqo'ton shunday davrga to'g'ri kelganki, bu davrda ilk shaharsozlik paydo bo'ldi. O'zbekiston hududidagi ilk shahar paydo bo'ldi. Bu bizni ma'lum bir davrda tarixchilarimiz tomonidan Samarqand hududidagi Afrosiyobni ilk shahar sifatida e'tirof etib kelindi.
Ushbu topilma topilgandan keyin, bu yodgorlik kashf etilgandan keyin esa Afrosiyobdan ham oldin. Afrosiyob bu temir davriga tegishli yodgorlik. So'nggi bronza davrida O'zbekiston hududida ilk shahar paydo bo'lganligini isbotlab berdi. Shahar bo'lish uchun o'ziga xos bo'lgan savollarga javob berish kerak, talablarga javob berish kerak. Ya'ni o'sha shahar deb aytilayotgan joyda podshohning qarorgohi bo'lishi kerak. Ya'ni arka allosi bo'lishi kerak, ya ko'shki. Xuddi shunday ko'shk bu yodgorlikdan topilgan. Qolaversa, aynan shu yodgorlikda insonlarni e'tiqod maskani, ya'ni ibodatxonasining mavjud bo'lishi. Ibodatxona bu yodgorlikda mavjud topilgan. Undan tashqari, yana bu davrda insonlarning tafakkuri o'sganini shundan ko'rishimiz mumkinki, endi inson vafot etsa, ularni uylarini ostiga ko'mirishni to'xtatishdi. Havoni salomatligini, havoni sofligini saqlash maqsadida, inson salomatligini saqlash maqsadida alohida xuddi hozirgi zamonga o'xshagan qabristonlar paydo bo'ldi. Endi yashash manzilgohidan uzoqda maxsus qabristonlarga insonlar dafn etila boshladi. Mana shu yerda topilgan topilmalar o'z navbatida bosqichma-bosqich ko'rib o'tadigan bo'lsak, Jarqo'ton bosqichiga tegishli. Mana bu qismi esa Ko'zali bosqichiga, aynan bu yodgorlikni ibodatxonasi paydo bo'lgan davrga tegishli. Agar bunga e'tibor beradigan bo'lsangiz, bu topilmalarga nisbatan ko'rinishi oq. Ibodatxonaning paydo bo'lishi ulardagi diniy e'tiqodni, dafn marosimini ma'lum bir tizimga solishga yordam berdi. Ya'niki, endi inson vafot etsa, ular bilan birga xo'jalikda ishlatiladigan manaqa katta-katta idishlarni qo'ymasdan, isrof qilmasdan bu idishlarni xo'jalikda hayot insonlar ishlatishda davom etishini inobatga olib, ibodatxonaning ishlab chiqaruvchi xo'jalik qismida dafn marosimlari uchun maxsus idishlarning kichik nusxalari yasala boshlandi. Bu kichik nusxalar olovda ko'p pishirilmagan, quyoshni issig'ida toblantirilib, olovga bir marta olib kirib chiqilgan. Shuning uchun bular qizil bo'lib pishmagan. Bular maxsus dafn marosimlari uchun qo'yilish uchun pishirilgan idishlar hisoblanadi. Mana bu idishga e'tibor beryapsizmi? Qirg'oqlari juda ham bejirim ishlangan. Pastki ushlovich qismlari ham ikki etapdan iborat. Bu bundan keyingi, ko'zalikdan keyingi bosqich hisoblangan mo'lali bosqichi ko'zalar hisoblanadi. Bu davrda bizning hududimizga chorvadorlarni kirib kelgani, aynan shu yodgorlikka chorvador qabilalarni ham kirib kelishi kuzatilib, ular o'zaro asta-sekinlik bilan ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin aralashib yashashgan. Buni biz qayerdan bilishimiz mumkin? Dehqonchilikka tegishli bo'lgan qabrda chorvadorlarga tegishli buyumlarni uchrashini, chorvadorlarga tegishli qabrlarda esa dehqonlarga tegishli topilmalarni uchrashi bu ikki xo'jalik aholisi o'rtasida o'zaro yaqin aloqa, yaqin munosabat, qavl qarindoshlik munosabatlari o'rnatilganligidan dalolat beradi. Hurmatli o'quvchilar, bugun biz sizlar bilan O'zbekistonda bronza davri, uni xo'jaligi, chorvador va dehqon aholi qanday yashagan, diniy marosimlari, dafn marosimlari haqida suhbatlashdik. Shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Sog' salomat bo'linglar.